Kuryer jo'natib yuboring. Yuqori Chirchiq tumaniga. Заявка berilgandigin. Заявка berilgan, lekin hali kelmadida. Yuqori Chirchiq anaqa internatsional больница sida. Internatsional, Sulton G'orobot mahallasi. 94lik 518 1478, Gulmatova Dilfuza Tursunmatova. Заправка ni oldidagi. Ha, заправка ni oldida. Mashinada mazasi yo'q. Ha. Rahmat. Hozir guvohlarimiz ham bor. Chaqirayotgan paytimizda. Ho'p. Sani opa emasman, senga gapirayotganim yo'q. Menga umuman gapirma. Mashinadan Umuman tushing, gapirma. iltimos. Yo'q, man sani mashinang, san mani 7,5 ming pulimni qaytarib bersang, keyin tushaman. Bildingmi? Ha, siz mani vaqtimni olayotganingiz San mani vaqtimni olganing uchun man sizga el joyda javob Nimaga man beraman. qaytarib berishim kerak? Man necha kilometrdan kelyapman? Man nima Man olganim yo'q uni. Baqirma, U baqirma. приложение Baqirma menga. Menga baqirma. sizga baqirmadim. Menga baqirma. Siz bilan Baqirma. gaplashmayman. Gaplashma, qizim bilan gaplashma. Gapiryapti, Gapirma. gapiryapman. Senga gapirayotgan yo'q, menga gapiryapti. Gapirma mani qizimga. Tushing mashinadan. iltimos. Tushmayman man. Tushing. Tushmayman. 102 kelsin, ko'rsin ahvolni. Tushmayman man. Отказ berishdan oldin o'zi so'raydi. Puliga. Yo'q, ожидание berdi-ku, o'tirganimizdan Kelganimdan keyin nima beraman? Ожидание berib, o'tirganimizdan keyin ham o'sha 71 raqamiga Nima? telefon o'sha qo'yib 40 minutmi, 1 minut. Gapirma, Sevinch. Gapirma. Man sizga- Gapirma. Man sizga Yo'q, gapirma. Gapirma umuman. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, hormang. Chirchiq tumani ichki ishlardanman, aka. Aka, Evet, yordamga kelinglar, iltimos. Tezroq kelinglar. Nima bu? Iltimos, menga tegajog'lik qo'yibdi bu odam. Aka, iltimos tezroq Keling, keling. Iltimos deyaptim, keling. Men Gulmatova Dilfuzaman, keling, iltimos. Tuman Mashinasini qulflab olib chiqazmabdi mashinasidan. Tuman qanaqadir больница sida. Iltimos, yonida Yuqori Chirchiq tuman markaziy kasalxonasi ro'parasida. Sariq заправка ni oldidaman, aka. Iltimos, sizdan yordam bering. Men Gulmatova Dilfuzaman, yordam bering. Bo'ldi, baqirmang. Yordam bering, taniysiz-ku meni. Yordam bering fuqaroyingizga. Baqiravermang, opa, yo'lga. Axir siz ko'rmayapsiz nima qilayotganini buni. Aka, nima bo'lyapti o'zi? Aka, keling. Yordam bering, iltimos. Ya, telefon tushuntirib bo'lmaydi, aka. Yo'lga chiqdi, yo'lga. Iltimos, tezlashing, aka.